Assalomu alaykum. Farama hayot kanalini kuzatib borayotgan gruppadoshlar. Sog'misizlar, salomatmisizlar? Mana ancha vaqtdan beri tanaffus qilib qoldik. Ancha vaqtdan beri ko'rinmagan edim. Mana video efirda mana xudo xolasa chiqishni boshladim. Lekin ish faoliyatimni to'xtaganim yo'q. To'xtatmayman ham. Mana shu xalq xizmatida qo'limdan kelgancha ishimni olib boryapman. Vijdonan, sidqidildan qaysi fuqaro murojaati bo'lsa, qonuniy tartibda o'sha narsani ochiqlik bilan o'sha mutasaddi xodimlar bilan yechimini qilib berishga harakat qilyapman. Bugungi video chiqishim mana bugun 2025-yil 25-oktyabr, ya'ni O'zbekiston Respublikasida ichki ishlar xodimlari kuni. Men shu bugungi kun bilan barcha O'zbekiston Respublikasidagi ichki ishlar xodimlarining bayram ayyomi bilan tabriklayman. Sog'lik, salomatlik tilayman barchasiga. Sog' bo'lishsin, salomat bo'lsin, barcha yaqinlarining baxtiga doimo omon bo'lib yurishsin. Ishlariga omad. Bu ichki ishlar xodimlarining ishlari juda ham qiyin. Ular kechani kecha, kunduzni kunduz, qishda qish demaydi, sovuqda, yozda issiq demaydi, kecha kunduz ishlashadi. Uning uchun shaxsan men o'z minnatdorchiligimni bildirib o'taman. Bugungi video chiqishim hamda o'sha ichki ishlar xodimlarining bayrami hamda ko'pchilikda xabari bordir, xabari bo'lmasa aytib o'taman. Toshkent viloyati Bo'ka tumanida bir jinoyat bo'ladi. O'sha jinoyat ya'ni 2025-yil 2-avgust kuni sodir bo'ladi. Bu holat qanday bo'ladi? 2025-yil 2-avgust kuni soat taxminan 3:15larda Cobalt avtomashinasi Sirdaryoda gaz quyish shoxobchasiga to'xtagan vaqtida unga o'tirgan ikkita notanish shaxs, 18 yoshga to'lgan shaxs avtomashinani gaz quyish shoxobchasidan olib qochadi. Hamda o'sha yerda o'zida zudlik bilan Sirdaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi 102 xizmatiga Oqoltin tumani hududiga zudlik bilan xabar keladi. Hamda ular barcha postlarga xabar berishadi. Cobalt avtomashinasini olib qochgan ikkita yigit avtomashinaning raqamini yechib olishadi. Ular Bo'ka tumani blokpostga kelgan vaqtida ham o'zini ushlatmasdan boshqa yo'ldan ketib qolishadi. Hamda Bo'ka tumanidagi bitta mahallaga kirib, chekka mahallaga kirib, Cobalt mashinani tashlab chiqayotgan vaqtida o'sha mahalladagi bir fuqaro, bir akamiz, ya'ni kim ularni ko'rib qolib, sizlar nima qilib yuribsizlar bu yerda deganda, bizni taksi shu yerga keltirib tashadi deb aytishadi. Bu yerda qanaqa joy bor, sizlar bu yerga qatga keltirib tashlaydi deganda, xullas o'sha vaqtda o'zi talaba so'lagan, bundan o'sha fuqaro sergak tortib, zudlik bilan Bo'ka tumani ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati jinoyat qidiruv bo'linmasi tezkor vakili ya'ni Shodiyev Nurbek akaga xabar qiladi. Shodiyev Nurbek aka darhol voqea joyiga boradi hamda o'sha ikkita notanish bo'lgan fuqarolarni o'zini shaxsiy avtomashinasi, Matiz avtomashinasini orqa o'rindig'iga o'tirg'izadi. O'sha ichki ishlar xodimi, ya'ni Shodiyev Nurbek aka ularning qo'lida sovuq qurol borligini bilmaydi. Ikki notanish fuqaro jinoyatchilar orqaga o'tirgan holatda Shodiyev Nurbek akaning bo'yin qismiga sovuq qurol, ya'ni tig'li qurol bilan, pichoq bilan bo'yin sohasiniga tortgan holatda Nurbek akani so'yib, o'sha joyda o'zi Nurbek aka o'sha ancha holati og'irlashib qoladi. Uni yonida o'sha Nurbek akani chaqirtirgan o'sha fuqaro akamiz bilan ikkalasini mashinada tushirib, Nurbek akani avtomashinasini, Matiz avtomashinasini ham olib qochib ketadi. O'sha vaqtda o'zi zudlik bilan 103 tez yordamga haligi ichki ishlar xodimi Nurbek akani yonida qolgan o'sha akamiz tez yordam chaqiradi. Hamda tez yordam bansaga olib keladi. Nurbek akani holati ancha og'ir bo'ladi, chunki bo'yin qismida bir necha santimetr kirib ketgan bo'ladi. Ahvoli juda og'ir bo'lib qoladi. Xullas,
Matiz avtomashinasi olib qochilgandan keyin Toshkent viloyati Ohangaron tumanida uni ushlashga harakat qilishadi. Ming afsuslar bo'lsinki, u yerda ham o'sha xizmat burchini ado etayotgan o'sha ichki ishlar xodimini ham oyog'ini bosib ketib, oyog'ini sindiradi. Yana qochishga harakat qiladi. O'shandan keyin tezkor ishlarini olib borayotgan ichki ishlar xodimlari gumonlanuvchilarni Toshkent viloyatining Ohangaron shahrida olib borilgan tezkor qidiruv ishlari natijasida gumonlanuvchi shaxslar o'sha yerda o'zida ushlanadi. Hamda ular o'sha qilgan jinoyatlari uchun Xudo xolasa qonuniy tartibda ularga chora ko'riladi. Ular qonuniy tartibda javobini berishadi. Men nima demoqchiman? Ya'ni kim o'sha ichki ishlar xodimi Bo'ka tumanida o'sha jasorat ko'rsatgan, hayotini xavf ostiga qo'ygan Shodiyev Nurbek akani rag'batlantirishini so'rab chiqyapman. Ya'ni ichki ishlar vaziriga Aziz Toshpo'latovga bu murojaatim. Hurmatli Aziz Toshpo'latov, mana shu Bo'ka tumanida o'sha jasorat ko'rsatgan ichki ishlar xodimi Shodiyev Nurbek akani bu qilgan jasorati uchun unday xodimlarni taqdirlash kerak-ku. Mana bundan bir necha oy avval shaxsan o'zim ko'rdim, uni ko'pchilik ko'rdi, guvoh bo'ldik. Andijon viloyatida xotin tortishib qolgan vaqtida o'sha hududda provatka inspektori voqea joyiga boradi-da, haligi turmush o'rtog'i provatka inspektorini tanasiga tan jarohati, sovuq qurol bilan tanasiga tan jarohati yetkazib, provatka inspektori o'sha joyda olamdan o'tadi. Uni undan keyin Andijon viloyati hokimi uni dabdaba bilan ko'myapti. Mayli u haqiqatan jasorat ko'rsatdi, mayli u qahramon bo'ldi. Nima? Faqat o'lgandan keyin uni rag'batlantirish kerakmi? U o'lgandan keyin uni rag'batlantirgani kimga keragi bor? Uni ketida bola chaqasi yetim qolib ketdi-ku. Ayoli beva bo'lib qoldik. Ularning kelajagi nima bo'ladi? Ularning kelajagini kim kafolatlaydi? Mana shuni ertaga bola chaqasi och qolmaydi. Kelajakda mana shuni bola chaqasiga uy-joy qilib beramiz. Kelajakda shuni bola chaqasini uylantiramiz, turmushga beramiz. O'qitib, o'z hayotda o'z yo'lini topishga kim kafolat beradi? Hech kim. Hech kim. Nima bu O'zbekistonda faqat olamdan o'tgandan keyin uni rag'batlantirish kerakmi? Menimcha, men jamoatchilik nazorati sifatida, men bloger sifatida bu narsaga shaxsan e'tiroz bildiraman. Men hozir hech qanday bu yerda Shodiyev Nurbek akadan hech qanday manfaatim yo'q. Prosta bizda vatanni sevmoq iymondandir degan narsa bor. Maktab davrimizda o'tganmiz. Bu vatanga nisbatan tuyg'ular shakllanadi. Mana shunday holatlarni misol uchun ertaga rag'batlantirsa, mana shu ichki ishlar xodimiga nisbatan ham hurmat yanada yuqori bo'ladi. Rag'batlantirish kerak Shodiyev Nurbek akani. Mayli o'sha bunga milliard pul berayotgani yo'q, yo bir tayaga mashina berayotgani yo'q. Umuman rag'batlantirish kerak-ku, insonlik jihatdan. Bu axir jinoyatda oldini olaman deb o'zini hayotini xavf ostiga qo'ydi bu. Mayli bu buni burchidir. Men yana bir marotaba aytaman, ichki ishlar vaziri Aziz Toshpo'latov bu narsani, bu murojaatimni shaxsan o'zingiz yaxshilab e'tiborga olasiz degan umiddaman. Hamda shu videom davomida aytib o'tmoqchiman, shaxsan bir nechta murojaatlar bilan borgan vaqtimda shaxsan 3-mintaqa rahbarini shaxsan o'zi qabul qilganligini men mana shu videom davomida yana takroriy aytaman. O'sha mintaqa rahbariga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Shular bilan bir qatorda Bo'ka tumani ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i G'ulomov Alisher aka Zukurjonovichga, birinchi o'rinbosari
Boltayev Jahongir akaga, zamnachalnik Bahodir akaga, oper rahbari Izzat akaga, tergov boshlig'i Abror akaga hamda o'sha 20 yildan nari staji bor, hozirgi kunda shofyorlik vazifasini bajarib kelayotgan o'sha ichki ishlar xodimi Iskandar akaga va boshqa yana bir nechta ichki ishlar xodimiga, barchasiga men shaxsan o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Bayram muborak bo'lsin barchalaringizga, barchalaring oila a'zolaring baxtiga sog' salomat bo'linglar. Xizmatlaring davomida hech qanday mana shunday noxush anaqalar bo'lmasin, holatlar bo'lmasin hech kimni xizmatida. Barchaga sog'lik, salomatlik tilayman. Yana bir bor bayramlaring bilan tabriklayman. Salomat bo'lasizlar.